Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi obyektimiz Toshkent shahar, Mirzo Ulug'bek rayonida joylashgan Parkentskiy Urban Stroy. Parkentskiyda bilasizlar, Urban Stroy eng qimmat новостройка hisoblanadi. To'rt xona, 118 kvadratli xonadonni bitta tirsillatib ko'rsatib chiqaman do'stlarga, fitting qilib yuborib qo'yasizlar. Bu uyimiz juda ham максимальный dizayn asosida zo'r qilib, qimmat remont qilingan. Xo'p, bu yoq kirish qismimizda bo'ladi. Bu yoqda mana bunaqangi мягкий joy qilib qo'yishgan. Xo'p, bu yog'imizda shkaf, bu yoqda oynamiz, встроенный shkaf ham juda ham zo'r qilingan. Kafellarimiz Xitoy, 100% тёплый пол. Bu yoqda oshxonamiz, oshxona mana bunaqangi стеклянный oyna eshik bilan yopishgan. Ko'ryapsizlar, bu ham keng juda ham, oltitalik stol siqadi bemalol. Bu yoqda ranglarni juda ham необычный qilib tanlangan. Bu yoqda скрытый холодильник imiz bor. Ko'ryapsizlar. Xo'p, bu yoqda esa посудомойка miz bor, Goodwill qo'yilgan. Texnikamiz hammasi Goodwill. Bu yoqda panorama oynamiz bor, bu yoqda shkafchiklar to'la. Xo'p. Bu yoqda esa санузел imiz bor. Пока buni гардеробный qilingan, а так вот санузел qilib yuborsangiz ham bo'ladi agar xohlasangiz. Bu yog'imizda yana bitta спальня miz, bu yoq детский xonamiz, o'zini балкончик i bor bu yerda. И uyimizda bu yoqda konditsionerlar, uylar dizayni juda ham идеальный qilingan, do'stlar. Bular mana bu pastdagi подсветка lar yoqib qo'yasiz, kechqurun boshqa свет yoqmasangiz ham bo'ladi. Bu yoq zalimizda bu eshik qo'yilmagan, xohlasangiz qo'ysangiz ham bo'ladi. Dizayn asosida qilingan. Bu yoqda mana bunaqangi kamin qilingan. Ko'ryapsizlar, bu yerda ancha katta zalimiz ham, где-то 6 ga 4. Koridorga qarang, qanaqa chiroyli. Eshiklarimiz ham anchagina baland, под заказ qilingan. Санузел imiz. Bu yoqda esa yana bitta санузел imiz, bu yoqda vanna qilingan, Goodwill стиралка qo'yilgan. Xo'p, bu yoqda esa yana bitta спальня miz, мастер спальня miz, bu yerda o'zini shkafchiklari bor. Bu yoqda esa o'zini санузел i bor. Bu uyimiz to'rt xona, ikkita санузел dan iborat, 118 kvadrat, Urban Stroyda joylashgan. Mana shu xonadonimizda bo'ladi, do'stlar. Bu uyimiz срочно sotilyapti. Narx-navo bo'yicha tirsillatib telefon qilsa ham bo'ladi. Bu yoq детский xonamiz yana bitta. Bu uyimizda uchta спальня bor общий. Garderob xonani qarang, qanaqangi идеальный qilingan. Bu yoq oynasi hammasi yopiladi. Bu yerda подсветка lari bor, o'zi ham juda ham chiroyli ko'rinadi kechqurun. Ko'rinyapti mana. Juda ham chiroyli ko'rinadi. Kravatlarimiz qo'yilgan. Hamma xonamiz сквозной, oynalari bor. Глухой xonamiz yo'q. To'liq ma'lumot shu aytganimdek telefon orqali tirs-tirs. Uyimizni narxi 235 000 dollar. Kelishadigan joylari bor. Sog' salomat bo'linglar.